Goşe, şimdi bir kaç çıkardı mı? Toda goşe. 70 kilo atrapı da. Assalomu alaykum, hurmatli chorvaqa obunachilari. Sotiladigan nemis buqamizda bor. Yoshi 3 yashar. Daholasa 3 yil, 3 yashar bo'ladi-da. 1 tonna 200. Zotga so'raganlar, katta fermer akalarimizga tavsiya beramiz. Vladimir otaga o'xshaydi. Chuchlarni ana oldi, nega o'lgan? Chu. Narxi 60 million, kami bor. Manzilimiz Toshkent viloyati, Qibray tumani. O'rtoqla Tosh ladi. Kirpichnidir. Tashkent yonida joylashgan. Xudo xolasi mini fermada boqilgan tayyor buqa. Okamiz bor, lekin sotiladi. Sotiladi. Kemadi kichkinaligida. Shetlar? Ha. Sheridan olgansiz. Qo'yaman. 50 millionga o'rtoqlar bermagan ekanlar. Agar haqiqatdan ham sigiri ko'p odamlarga sementaldan ko'ra mana shuni tavsiya beramiz. Nimagaki bu narmaning otadi-da, sakragani ushiydi luboy. Yoki hamma yo'q butun. U nemis buqani ko'p kamdan kami bepush bo'ladi. Buni qo'yganmisizlar bu narsaga? Xotin ko'rganmi bu? Mana hurmatli obunachilar. Mana shu sigir yonidagi bola shundan bo'lgan ekan. O'nasi tuqqan ekan. Yo qochirganmi sigir? Yur. Qiziqqan akalarimiz uchun telefon nomeri qo'yamiz-a 95li bilan 888 0555 raqamiga. Elmurod degan bo'ladilar, Rossiyskiy sigir qiroli. Mana, mana shu buqa shularga qarashlaydi.